Emasmi, xotinchangga ayt, bir kunda bir marta bo'lsa ham onangga telefon qilsin, qaynonasi axir. Qilyapman, qilyapmanki, ko'tarmayaptilar. Qilayotgan ekan-ku, dada. Baloni qiladi, xo'pmi? Siz ham og'zingizni ochib, bunday lallayib o'tirmasa, erkak o'xshab dadil dadil gapiring. Dadil Xizmatimni dadil qilmaganga yarasha, xizmatimni xo'pmi? qilmaganga yarasha, Ha? ha? Hey, meni gapimni qaytarmangda, o'zingiz gapiring. Ha, qo'rqasanmi xotiningdan? Ya. Zo'r gapirdi. Nega qara, xotiningga ayt, qarindoshlar guruhiga onlayn kiryapti-da, indamay o'tirib chiqib ketyapti. Yozsin. Nima bizni pisand qilmayapti ya? Ha? Siz ham gapiring bunday. Gaping o'tmayaptimi, o'g'lim? Dadil dadil gapiring. Dadil gapirgin ya. Men sizga aytyapman. Yozsin. Yozsin, tushundingmi? Ey erkak. Qarindoshlar gruppasi nimadir devorma. Nima deyman man, nimani har kuni gaplashyapti, shu turisham. A, xo'p degan, bir marta nimadir devorgish qarindoshlarimga onasini. Ma. Voy, assalomu alaykum, onajon, yaxshimisiz? Bundayroq tuting, kallam katta ko'rinib ketyapti. Sizlar shunday sog'indik. Yaqinda boramiz. O'chiring, o'chiring. O'ylab qolasanmi? Bo'ldimi, shoh chiqdimi endi? Nimani hal qildi shu? Yo'q, Nima bo'ldi? Oy ko'rsatdimi shu? Men bekorchimanmi bular bilan gaplashib o'tiradigan? O'zi antenam yaxshi emas meni. Manqutda ham antena yo'q. Avval mujika makasan ekansan, o'g'lim. Bitta bitta opang bor. Shuni tug'ilgan kuni bilan xotinchang tabriklolmadimi? Har kuni bu 40 ga kiryaptimi? Esidan chiqibdi, antenasi yo'q edi. Antenasi yo'q ekan, ota. Ey, bahona qilmasin, xo'pmi? Mobius sim kartasini ishlatsin. E, Xorazm Qoraqalpog'istonda hozir internet birinchi o'rinda turibdi. E, antenalarichi yappa yangi hamma yoq o'rnatishgan. Ha, hamma antenasi tikka tikka turibdi. Bahona qilmasin. Bo'ldi, ota, uzr. Shu opamni bir marta tabriklasang o'larmi deysan? Siz meni opam tabriklaganmisiz biron marta? Yassin opam. Ey, xush kelibsizlar, o'g'lim. Mana shunday ota-onani xabar olib turish kerak-da. Sizlarni shunday sog'indik, a? Biz ham sog'indik. Choy damlab beraymi? Ko'kidanmi, oqidanmi? Omoqda qilaman. Qiling, qiling. Menga qara, o'g'lim. Bu xotining tinmasdan telefon qilyapti ekan onangga. Gruppaga ham video tashlayapti, tinchlikmi? Nimadir maqsadi bormi? Niyati nima uni? E? Nima qilay? Qilmasam qilmadi deysizlar, qilsam qilyapti deysizlar. Nima qilay, dada? Endi kelin, o'rtasini olingda. Ja ko'p ham quvormang, ja kam ham quvormang. O'rtasini oling. Nimani o'rtasini?